Aziz dostlar, demek G'afur Rahimov AIBA Xalqaro boks federatsiyasi prezidenti etib saylandi. Hozirgina ovoz berish yo'li bilan. Demak, aziz do'stlar, siz hozirgina ko'rdingiz AIBA Xalqaro boks federatsiyasining prezidenti etib G'afur Rahimov saylandi. Demak, biz hozir bu kishini tabrikladik. Bu yerda saylov davom etyapti. Demak, O'zbekiston vakili AIBA Xalqaro boks federatsiyasining prezidenti etib saylandi. Sağ bo'ling, baxtimizga aka, omon bo'ling. Rahmat.
Juda go'zal degan. Butun dunyo o'zbeklar va O'zbekiston sizdan hozir birinchi eshityapti. Ikki og'iz bir tabriklaymiz chin yurakdan. Rahmat aka. Ishqilib hammalarga baxt saodat. Butun xalqimni yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar. Prezidentimiz juda xursand bo'ladi. Prezidentimizga katta rahmat. Sog' bo'lsinlar. Hamisha. Sizmadiga sizga rahmat. Katta rahmat sizga xalqim. Mashkullarda yuribsiz bizam bilan birga. Rahmat. Xizmat qilib, rahmat xizmatingizga. Yaxshiligiga xizmat qilyapsiz. Butun xalqimiz ertalabdan buyon mana shu prayamoy efirdan kutdi xolis. Turibdi, juda yaxshi bo'ldi. Rahmat. Sizlarga omad aka, sog' bo'ling. Qo'llab qo'llaganingizga rahmat. Rahmat. Aziz do'stlar, demak, hozirgina biz G'afur Rahimovni boks xalqaro federatsiyasi prezidenti etib tayinlanganligini xabar qildik. Demak, bu yerda hozir tabriklash bo'lyapti. Butun dunyo, butun O'zbekiston demak xursand. Endi suratga tushish bo'ladi. Marad aka, ну что, выпьем, да? American Samoa. Всем большое спасибо. Семейная, можете покупать? Невеста, Ахмад, старший сын, младший дочка. Ахмад, где Ахмад? Ахмад, идем. Это члены семьи, имейте в виду. Я раньше не родился. Antigua and Barbuda. Sure, спасибо. Armenia. Aruba. Теперь вдвоем. Президент Олимпийского комитета и президент Аиба. Thank you. Australia. Ребята, берегите здоровье шефа, а то радиация будет, ноги не снимайте. Австрия. Азербайджан. Ну что же, это на счастье, ничего. Rahmat. Tabriklaymiz hammalarni chin yurakdan. Ukajon tabriklaymiz. Qarindoshlaridan hammani tabriklaymiz. Всем спасибо. Белгия.
Брат говорит, что народ не хватает. Прошу поставить помещение. Дали русские выйти на улицу. Оставайте близко. Мигзат. Все, все, спасибо. Марат, я пошли, вышли. Aziz dostlarım demek. Ну что, Сергей Александрович, вы поздравьте, зайдите, зайдите. Все снимают фотографии. Demak, aziz do'stlar, xullas, tabriklar, bu juda yaxshi. 50 gram shampan ichdik. G'afur akani prezident etib tayinlangani, saylangani bilan. Demak, Xalqaro boks federatsiyasining prezidenti bo'lish bu juda katta sharaf ekanligini hammangiz yaxshi bilasiz. 200 ga yaqin davlat va mamlakat vakillari bugun muqobil nomzod orasidan G'afur Rahimovga ovoz berishdi. Demak, biz endi 2 kunlik Kanada 2 kunlik xalqaro boks federatsiyasining qurultoyi kongressi yakunlandi va yana bir marta hozirgina bizni ko'rishni boshlagan zangori ekranga endigina ulangan muxlislarimizga xabar qilmoqchimizki, O'zbekiston vatandoshi taniqli sport mulozimi bo'lib saylangan G'afur Rahimov, demak, AIBA xalqaro boks federatsiyasining prezidenti etib tayinlandi. Men dunyo o'zbeklari nomidan, butun vatandoshlar nomidan G'afur Rahimovni mana shu yuksak lavozim bilan siz aziz muxlislar, o'quvchilar nomidan tabrikladim. U kishi bilan birga suratga tushdik. Ularni hammasini ko'rib turibsiz. Demak, hayajondamiz, juda ham xursandmiz. Bu o'zbek xalqining faxri va iftixori. Shu o'rinda men yana bir narsani aytib o'tishim kerak. G'afur Rahimov xalqaro qidiruvda bo'lib, Amerika Qo'shma Shtatlari Moliya vazirligining qora ro'yxatiga tushgan bir paytda u kishiga ishonib, u kishiga tuhmat bo'lganligini e'tiborga olib, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev G'afur Rahimov masalasiga o'z munosabatini bildirib, uning muborak nomini o'zbek xalqiga qaytarib bergani edi. Bugun O'zbekiston prezidentining ana shu qilgan adolatparvarligining timsoli va natijasi mana bugun G'afur Rahimov xalqaro boks federatsiyasining prezidenti etib saylandi. Agar O'zbekiston prezidenti otalarcha g'amxo'rlik bilan mana shu G'afur Rahimov masalasidagi oydinlik, masalaga oydinlik kiritmaganda, uning muborak nomini o'zbek xalqiga qaytarib bermaganida G'afur Rahimov bugun prezident etib saylanalmagan bo'lardi. Bu O'zbekiston prezidentining ham juda katta odilligidan dalolat bu. Men bugun butun o'zbek xalqini, butun o'zbeklarni, dunyo o'zbeklarini G'afur Rahimovning bugungi g'alabasi bilan tabriklayman. Zotan bu g'alaba butun O'zbekistonning, barcha o'zbeklarning g'alabasi. Biz keyingi dasturlarimizga yana qaytamiz, lekin hozir G'afur Rahimov intervyu, suhbat berish kerak. O'zbekiston televideniyasining vakillari bor bu yerda ularga va biz keyin bafurja hali o'kishini vaqtlari bo'lganda suhbat olamiz. Demak, yana bir marta
takrorlayman, yana bir marta e'lon qilaman, aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Hozirgina 5 daqiqa bo'lgani yo'q, Qofir Rahimov xalqaro boks federatsiyasining prezidenti etib tayinlandi. Demak biz yana hali siz bilan uchrashamiz. Hozircha hammalaringizni tabriklaymiz. G'ofur Rahimov xalqaro boks federatsiyasining prezidenti etib tayinlangani bilan. Yana efirimiz davom etadi bir necha daqiqalardan so'ng. Tabriklaymiz. Ну что? Марат